40 mingmidi, 50 mingga olganman. Zo'r, juda ham zo'r тушь. Hozir до после sini ko'rsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, hozir hech qanaqa kiprik, тушь yo'q. Mana bittasini effektini ko'rsanglar bo'ladi. Endi bunisiga qo'yamiz hozir. Щётка si ham juda ham zo'r, удобно qo'yishga. Mana kipriklarimni bo'yab bo'ldim. Endi highlighterda qo'limda qo'yaman, кисточка emas. Qo'limda qo'yish удобный roq menga. Burnimni uchiginasiga qo'yaman. Чтобы kosmosdan ko'rinib turishi uchun mana qiyshiq burnim. Ikkita mamizga. Всё. Повседневный makiyajim tayyor. Endi labimga kontur va pomada qo'yamiz hozir. Bunga ishlatadigan konturim Chic 03, pomadasi 02. Judayam tabiiy, o'zinglarni labinglardek chiqadi rangi. Qaranglar, qanaqa chiroyli. И pomadasi. Qaranglar, слишком chiroyli. 13 minut ketar ekan mani повседневный makiyajimga. Xullas, endi sochimni qilib ketaman.